75 qism 41 sabab Qur'onni bexato va chiroyli o'qish Qur'onni tajvid qoidalariga muvofiq chiroyli o'qish ham xushuvga undaydi. Chunki shirali qiroat inson qalbini tub-tubigacha yetib boradi. Iymonini kuchaytiradi. Namozga ishtiyoqini oshiradi. Namozda Qur'onni go'zal suratda tilovat qilish borasida ham nabaviy tavsiyalar berilgan. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما أذن الله لشيء ما أذن للنبي أن يتغنى بالقرآن رواه البخاري ومسلم وأبو داود والنسائي وأحمد أبو هريرة رضي الله عنه نبي صلى الله عليه وسلم دان روايات قلده الله پیغمبرنين Qur'onni tag'anni qilib o'qiganini eshitganchalik boshqa narsani tinglamagan. Buxoriy, Muslim, Abu Dovud, Nasoiy, Ahmad rivoyat qilgan. Qiroat qilayotgan odam Allohga Qur'on o'qib beryapman deb faraz qilsin. Chunki Alloh bandaning har bir harakatini ko'rib, gaplarini eshitib turadi. Alloh qiroatimni eshityapti deb ishongan inson sergak tortadi. Qalbida ixlos paydo bo'ladi. Anil Baro ibn Azib radhiyallohu anhu qol. Qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam zayyinul Qur'ana bi aswatikum. Rawahu Abu Daud wa Nasa'i wa Darimi wa Ibn Majah wa Ahmad wa sanaduhu sahih. Baro ibn Azib radhiyallohu anhu Rasulullah sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi. Qur'onni ovozingiz bilan ziynatlang. Abu Dovud, Nasoiy, Dorimiy, Ibn Moja, Ahmad rivoyat qilgan. Hadis sanadi sahih. Bu yerda Qur'onni chiroyli tilovat qilish lozimligi aytilmoqda. Chunki go'zal so'z, go'zal ovoz bilan yanada yoqimli bo'ladi. Qur'oni Karim xush ovoz bilan o'qilsa, odamlarda kalomullohni eshitishga qiziqish uyg'onadi. Yana bir hadisi sharifda Qur'onni ovozingiz bilan ziynatlang, zero go'zal ovoz Qur'onni yanada chiroyli qiladi deb aytilgan. Kishi Qur'onni imkon qadar chiroyli o'qiydi, lekin o'zicha turli ohangga solmaydi, qo'shiqqa o'xshatmaydi. Aslida tajvid qoidalariga rioya etilsa, Qur'onning sof ilohiy savti ohangga kelib chiqadi. Qur'onni chiroyli o'qiyman deb qandaydir ohangga solish shart emas. Tajvid qoidalariga amal qilib o'qilsa bo'lgani. Wan Anas ibn Malik radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: Inna likulli shay'in hilya wa hilyatul Qur'an as-sawtul hasan. Rawahu Abdul Razzaq wa Diya al-Maqdisi wa qol: Akhiru isnadihi sahih. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilishicha payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar: Har bir narsaning ziynati bor. Qur'onning ziynati chiroyli ovoz. Ziyo Maqdisi rivoyat qilgan. Isnodining oxiri sahih degan. Xulq atvor, go'zal simo inson ko'rki sanaladi. Go'zal ovoz esa Qur'on chiroyini yanada ziyoda qiladi. Rivoyat qilinishicha Haysam Forsiy degan inson tushida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rdi. U zot Qur'onni ovozi bilan ziynatlaydigan Haysam senmisan deb so'radilar. Haysam ha deb javob berdi. Shunda Rasululloh Alloh seni yaxshilik bilan mukofotlasin deya haqqiga duo qildilar. Alqama ibn Qaysdan rivoyat qilinadi. Men Qur'onni chiroyli o'qirdim. Alloh menga shunday ne'matni bergandi. Ibn Mas'ud oldimga odam jo'natardi. Uning oldiga borib Qur'on o'qib berardim. Qiroatni tugatganimda Abdulloh yana o'qi. Ota-onam senga fido bo'lsin. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallam chiroyli ovoz Qur'on ziynatidir deganlarini eshitganman deb aytardi. Qorining ovozi g'amnok, mahzun bo'lsa, qiroat ham chiroyli chiqadi.
عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أحسن الناس صوتا بالقرآن الذي إذا سمعتموه يقرأ حسبتموه يخشى الله رواه ابن ماجه وسنده صحيح جابر ابن عبد الله رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم دان روايات قلده qiroatini eshitganingizda u Allohdan qo'rqyapti deb o'ylaganingiz odam Qur'onni eng chiroyli ovozda o'quvchidir. Ibn Moja sahih sanad bilan rivoyat qilgan. Kim Allohdan qo'rqsa, garchi ovozi juda chiroyli bo'lmasa-da, eng go'zal qiroat sohibidir. Qaysi bandada riyo, xo'ja ko'rsinlik, manmanlik belgilari ko'zga tashlansa, ovozi qanchalik yoqimli, shirali bo'lmasin, Alloh nazdida chiroyli o'quvchi hisoblanmaydi. Wa an ibn Umar radhiyallohu anhu qol: Su'ilan nabiy sallallohu alayhi va sallam man ahsanun nasi sawtan bil Qur'an? Qol: Man idza sami'ta qira'atahu ra'ayta annahu yakhsha Alloh azza wa jall. Rawahu al-Bayhaqi wa at-Tabarani والبزار وأبو نعيم ابن عمر رضي الله عنه دان روايات قلنشة نبي صلى الله عليه وسلم دان آدملر ایچدا قرآن این چرایلی اوکوچی کم دیب سورالده شنده او زاد قراعتن ایشتگنینگزده او الله عز و جلدن قرق یبده دیب اویلگنین آدم دیدلر بایحقی، تبرانی، بزار، ابو نعیم روایت قلگن Amallar ziynati taqvodir. Aynan taqvo tilovatga ko'rk bag'ishlaydi. Kimning qo'rquvi ko'p bo'lsa, qiroati yana ham chiroyli chiqadi. Qur'on o'qilayotganda ahamiyat bersangiz, kim Alloh roziligi uchun, kim riyo uchun o'qiyotgani shundoq ovozidan bilinib turadi. Qalbida taqvo bor inson Qur'on o'qsa, eshitib maza qilasiz. Dilingiz yayraydi. Hech to'ymaysiz. Yana o'qsaydi deb qiroatiga ilhaq bo'lasiz. Demak, chiroyli qiroat uchun tajvid qoidalariga mos holda o'qish bilan shirali ovozning o'zi kamlik qiladi. Qiroat rostmana go'zal chiqishi uchun qalbda taqvo bo'lishi kerak. Zero, Allohdan qo'rqadigan inson qiroati qalbga kuchli ta'sir qiladi. Ma'lumki, bomdod, shom, xufton namozlarida jahriy qiroat qilinadi. Yolg'iz namoz o'quvchi ham mazkur namozlarda birovga aziyat yetkazmaslik sharti bilan ovoz chiqarib tilovat qilishi joiz, balki afzaldir. Chunki ovoz chiqarib o'qilsa, qalb uyg'onadi, xayol bir yerga jamlanadi. An Uqbat ibn Amir al-Juhani radhiyallohu anhu qol: Qala Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam al-jahiru bil Qur'an كالجاهر بالصدقة والمصر بالقرآن كالمصر بالصدقة رواه أبو داود والترمذي والنسائي وأحمد والحاكم وسنده صحيح عقبة ابن عامر جهني رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم دان روايت قلده قرآن آواز چقرب اقوچه آشکار صدقة قلوچه كبدر Qur'onni ovoz chiqarmay o'quvchi sadaqani maxfiy tarzda beruvchiga o'xshaydi. Abu Dovud, Termiziy, Nasoiy, Ahmad, Hokim rivoyat qilgan. Hadis sanadi sahih. Ulamolar aytishicha, birovga bildirmasdan berilgan sadaqa oshkorasidan afzal. Chunki odamlarga ko'z-ko'z qilmasdan berilgan sadaqa riyodan xoli, ixlosga yaqindir. Bunday holatda sadaqa olayotgan odam ham noqulaylik sezmaydi. Pastroq ovozda qilingan tilovat maxfiy sadaqa kabidir. Sababi Qur'onni past ovozda o'qigan odam riyodan uzoq bo'ladi. Yon atrofdagilarga xalal bermaydi. An Abi Hurayrata radhiyallohu anhu annahu qol: Kanat qira'atun nabiy sallallohu alayhi va sallam bil-layl yarfa'u tawra ويخفض طورا رواه ابو داود وسنده حسن ابو هريره رضي الله عنه دان روايت قلنادى
Nabiy sallallohu alayhi va sallam kechasi ba'zan ovozlarini ko'tarib, ba'zida past ovozda qiroat qilardilar. Abu Davud Hasan sanad bilan rivoyat qilgan. Bu rivoyat sharhida aytilishicha, payg'ambarimiz alayhissalom yolg'iz qolganlarida ovozlarini balandroq ko'tarib qiroat qilardilar. Agar yonlarida uxlayotgan odam bo'lsa, Qur'onni past ovozda o'qirdilar. Abdulloh ibn Abu Qaysdan rivoyat qilinadi. Men Oyishadan Nabiy sallallohu alayhi va sallamning tungi qiroatlari qanday edi? Past ovozda o'qirmidilar yoki ovoz chiqaribmi deb so'radim. Shunda Oyisha bularning hammasini qilardilar. Gohida ovozlarini pasaytirib, gohida baland ovozda Qur'on o'qirdilar, dedi. Men hamdu sano ishlarda yengillik joriy etgan Allohga xosdir deb aytdim. Xullas, Qur'onni chiroyli o'qishga, oyatlar mazmunini tafakkur etishga namozda alohida e'tibor berilsa, qalbda ixlos, Allohga qurbat hosil bo'ladi. Ziyovuddin Rahimning Namozda xushu kitobidan.